Markaziy Osiyoda amalga oshirilgan milliy hududiy chegaralanishning tarixiy geografik tahlili. Mazkur maqolada 20-asrning 20-30 yillarida Markaziy Osiyoda amalga oshirilgan milliy hududiy chegaralanish tarixiy geografik jihatdan tahlil qilingan hamda mintaqani millat davlatlarga bo'lishning geografik va siyosiy oqibatlari yoritib berilgan. Mazkur jarayonni tahlil qilishda milliy hududiy chegaralanishni amalga oshirishning salbiy va ijobiy jihatlari tafsilanib, ular to'g'risida mulohazalar keltirilgan. Shuningdek, mustaqil demokratik markaziy Osiyo mamlakatlarining shakllanishi, ulardagi geosiyosiy vaziyat hamda iqtisodiy integratsiya jarayonlarining ushbu davr bilan bog'liq jihatlari keltirib o'tilgan. Markaziy Osiyo mintaqasi Yevrosiyo, ya'ni Yevroosiyoning markaziy qismida joylashgan o'ziga xos hudud bo'lib, tabiiy va inson resurslariga g'oyat boy. Ayniqsa, yadroviy qurollarga ega bo'lgan Rossiya, Xitoy, Eron mamlakatlari o'rtasida joylashgan geostrategik ahamiyatga ega subregion hisoblanadi. 19-asrning 2-yarmida Rossiya imperiyasi Markaziy Osiyoni bosib oldi. 20-asrning boshlariga qadar mintaqa Chor Rossiyasining vassali sifatida mustamlaka holatida bo'lgan. 1917-yil imperiyadagi oktyabr to'ntarilishi va hukumat tepasiga sovetlarning kelishi Markaziy Osiyoga ham o'z ta'sirini o'tkazdi. Turkistondagi mahalliy aholining milliy ozodlik harakatlari kuchaygan ushbu davrda ulka Qizil Armiya tomonidan qayta bosib olinib, sotsializm va kommunizm g'oyalari asosida sharqdagi RSFSR boshchiligidagi sovet mintaqasida, ya'ni sovet mintaqasi sifatida shakllantirila boshlandi. Markaziy Osiyo masalalari bilan shug'ullanuvchi Turk komissiya tashkiloti tuzilib, 1920-yil ushbu komissiya raisi Yan Ernestovich Rutsutak o'z tezislarida Turkiston SSRni milliy belgilariga qarab avtonom respublikalarga bo'lish taklifini olg'a surdi. Milliy hududiy chegaralanishga oid tezislar ushbu yilning iyun oyida Rossiya kommunistik partiyasi Markaziy qo'mitasining partiyaning Turkistondagi vazifalari haqida deb nomlangan qaror loyihasiga kiritildi. Lenin 1920-yilning 13-iyunida Turk komissiya qarorining loyihasini shaxsan ko'rib chiqqan va o'sha paytdayoq Turkistonni O'zbekiya, Kirgiziya, Turkmeniya hamda boshqa etnik guruhlarga bo'lib parchalab tashlashni, ularning xaritasini tuzish zarurligini ko'rsatgan edi. Biroq Turkiston azal-azaldan mahalliy xalqlarning yagona maskani va umumiy vatani bo'lib kelgan. Turkiston, Buxoro, Xorazm respublikalari tub aholisi asrlar davomida urf-odatlari, an'analari, turmush tarzi, diniy e'tiqodlari jihatidan bir-biriga juda yaqin bo'lgan ushbu mintaqa yagona hudud, diniy e'tiqod, o'z xo'jaligi va madaniyatining mushtarakligi bilan ajralib turgan. Hamda ular bu yerni o'zlarining yagona yurtlari, asl vatani deb bilgan. Ana shu jihatdan Rizqulov, Rahimboyev, Tursunxo'jayev, Ishonxo'jayev, Isoqulov, Niyoziy, Qidraliyev, Inog'omov, Qosimov, Dadaboyev, Xo'jayev singari Markaziy Osiyodagi jadidlar va ilm-ma'rifat arboblari bu hududni milliy hududiy jihatdan ajratilishiga o'z salbiy munosabatlarini bildirgan edilar. Xususan, 1920-yilning yanvarida bo'lgan Turkiston kompartiyasining 5-chi ulka konferensiyasida Turkiston SSR MIQ raisi, ya'ni Turor Rizqulov so'zga chiqib, mushtarak Turkiston g'oyasini ilgari surdi hamda mintaqaning milliy etnik jihatdan ajralishini, ya'ni ajralishi natijasida ijtimoiy va xo'jalikka oid muammolar vujudga kelishi mumkinligini ta'kidladi. Biroq markaz tomonidan ulkadagi madaniy hayotni bir tizimga solish, turli tuman tarqoq urug'larni o'zaro birlashtirish singari jihatlarini ro'kach qilib, ulka mahalliy vakillikning taklifini mutlaqo inobatga olmagan edi. Ushbu suratda Sovet Markaziy Osiyosi tasvirlangan. 1922-yil.
milliy chegaralanish loyihasi ishlab chiqarilayotgan paytda Markaziy Osiyoda Turkiston Avtonom Sovet Respublikasi, Buxoro Xalq Sovet Respublikasi va Xorazm Xalq Sovet Respublikasi mavjud edi. Lekin haqiqatan ham ularning har biri etnik nuqtai nazardan nihoyatda xilma-xil bo'lgan hamda iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan markazlashgan tizimli iqtisodiyotga ega bo'lmagan. 1924-yilning 15-iyulida Markaziy Osiyo byurosi milliy chegaralanish loyihasini tayyorlash va 1924-yil oktyabr oyida uni o'tkazish zarur degan qat'iy xulosaga keldi. Shu maqsadda maxsus markaziy hududiy komissiya tuzilib, joylarda tashviqot targ'ibot ishlari ham kuchaytirildi. Mazkur davrda hududlar bo'yicha aholining milliy tarkibi aniqlandi. Hududiy komissiya milliy hududi qayta qurish bo'yicha boshqa komissiyalar bilan bir qatorda etnik nomlar va guruhlarning, ya'ni guruhlar hududning mahalliy nomlanishi, mahalliy aholi o'rtasidagi iqtisodiy hayot, til va madaniyat va nihoyat milliy konsentratsiyaning umumiy tendensiyasini ham hisobga olish kerak degan qarorga keldi. Ushbu suratda Markaziy Osiyoning milliy hududi bo'linishi tasvirlangan. 1928-yil. Ro'yxatga olish jarayonida aholining o'z etnik kelib chiqishining, ya'ni etnogeneziyasi katalogi tuzib chiqildi. Ayniqsa, ikki ulug' daryo oralig'idagi aholining katta qismi o'zini o'zbek deb atadi. Jumladan, hududlar bo'yicha mavjud aholining Jizzax uyezida 75%, Xorazmda 79.5%, Buxoroda 63.9% o'zbek etnonimi bilan ro'yxatdan o'tgan. Chirchiq, Ohangaron, Farg'ona, Qashqadaryo va Surxondaryo aholisining asosiy qismi ham o'z urug'larining Qurama, Jaloir, Kinegaz, Ming, Boysun va boshqa urug'lar nomlaridan ko'ra o'zbeklar deyishni afzal bilgandi. Boshqa hududlarda ham millatlarning hududiy tarkibi asosida milliy hududiy delimitatsiya ishlari amalga oshirildi. Delimitatsiya lotincha delimitatio, ya'ni belgilash degan ma'noni bildiradi. Delimitatsiya davlat chegarasi yo'nalishini belgilash va uni shartnomaga ilova qilinadigan xaritaga tushirish hisoblanadi. Nihoyat, 1924-yilning 27-oktyabrda bo'lib o'tgan SSR BMIQ 2-chi sessiyasi Turkistonda milliy hududi chegaralanishini o'tkazish tadbirlarini to'la-to'kis ma'qulladi. Natijada, qadimdan umumiy yer-suv munosabatlariga asoslangan kompleks xo'jalik turli, ya'ni kompleks xo'jalik turli hududiy birliklarga parchalanib ketdi. Delimitatsiya jarayoni tor yondashuv asosida amalga oshirilib, mintaqadagi xalqlarning tarixiy, geografik, ijtimoiy, iqtisodiy xususiyatlariga juda kam e'tibor berildi. Bu hududdagi xalqlarning turli tuman millatlarga mansubligi, tillari orasidagi farqlarga qaramasdan, madaniy xo'jalik faoliyatining yagona boshqarish doirasida siyosiy jihatdan umumlashganligi butunlay inkor etilgandi. Natijada, kelajakda bo'lajak juda katta chegara muammolari uchun yo'l ochildi. Chunki mintaqada o'tkazilgan davlat chegaralanishining tub mohiyati faqatgina milliy xususiyatlar hamda etnik tarkib kabilarga qurilgan edi. Oqibatda esa Markaziy Osiyo hududida bir nechta millat davlatlar vujudga keldi. Ushbu suratda Markaziy Osiyoda 1924-yil tashkil etilgan milliy davlat birlashmalari tasvirlangan. Ushbu davrda amalga oshirilgan milliy hududiy chegaralanish Markaziy Osiyo davlatlari delimitatsiyasining poydevori bo'lsa-da, hozirgi kundagi chegaralanishning aynan o'zi emas. Chunonchi, Pskom vodiysi, Qizilqumning sharqi, Mirzacho'l, Qoraqalpog'iston SSR kabi hududlar milliy hududiy chegaralanish davrida Qozog'iston SSR tarkibida bo'lgan. Keyingi yillarda amalga oshirilgan delimitatsiya natijasida ular O'zbekiston SSR tarkibiga qo'shilgani va hokazo. 1924-yil 27-oktyabrda Sirdaryo viloyatining katta qismi Qozog'iston SSRga berildi. Qolgan kichik qismi Toshkent, ya'ni O'zbekiston SSR, ya'ni SSR tarkibiga kirdi. Milliy hudud delimitatsiya jarayonida o'zbek-qozoq munosabatlarida eng asosiy e'tibor
Chirchiq bo'yidagi gavhar bo'lmuş Toshkent shahriga qaratildi. Ikkala davlat ham uni o'ziga talab qila boshladi. Shunda Stalin buyrug'i bilan Toshkent Chinoz O'zbekiston SSRga, Shimkent Turkiston Qozog'iston, ya'ni Turkiston esa Qozog'iston SSRga hududiy jihatdan rasmiylashtirib berildi va Toshkentning yana hududiy jihatdan nizom markazi bo'lishining oldini olish bartaraf etish maqsadida 1930-yil O'zbekiston SSRning poytaxti qadim Samarqanddan ko'hna Toshkent shahriga ko'chirilgan edi. Ushbu suratda O'zbekiston SSR xaritasi tasvirlangan. 1929-yilgacha ushbu ko'rinishda bo'lgan. Markaziy Osiyodagi bahsli chegara muammolarining ko'pchiligi o'zbek, qirg'iz va tojik milliy hududiy delimitatsiyasi bilan bog'liq. Jumladan Tojikiston oldin Sharqiy Buxoro deb atalgan. O'zbekistonga avtonomiya sifatida kiritilgan va keyinchalik 1929-yilda alohida ittifoq respublikasi sifatida ajratilgan. O'sha davrda Sovet hokimiyati tomonidan amalga oshirilgan milliy hududiy chegaralanish mintaqa aholisi manfaatlariga emas, markazdan boshqarish va mustamlakachilik siyosatining amalga oshirilishini yanada osonlashtirish nuqtai nazaridan o'tkazilgan. Delimitatsiya jarayonida hududning geografik va xo'jalik xususiyatlari chegaralanishning metodologik poydevori sifatida belgilangan bo'lishiga qaramay, ularga to'liq amalga qilinmagan edi. Ya'ni mintaqadagi chegaralanish uchun asos qilib olingan ikki milliy hududiy va iqtisodiy prinsiplar Markaziy Osiyoda mavjud sharoitga to'la moslashtirilmagan edi. Markaziy Osiyoda amalga oshirilgan milliy hududiy chegaralanishning prinsiplari asosida amalga oshirilgan holatlardan namunalar. Ushbu jadvalda mualliflar tomonidan shakllantirilgan. Ya'ni delimitatsiya prinsiplarini ko'rishingiz mumkin. Chunki ushbu jarayonda iloji boricha chegaralanishni tezroq yakunlab, Markaziy Osiyo hududiga sotsializmga asoslangan boshqaruvni olib kirish ko'zda tutilgandi. Ana shu jihatdan mukammal tarzda amalga oshirilmagan milliy hududiy chegaralanish jarayoni natijasida keyinchalik iqtisodiy, ijtimoiy, geosiyosiy va geoiqtisodiy muammolar ham vujudga kelgan. Jumladan, Markaziy Osiyoda milliy hududiy chegaralanish va uning oqibatlari natijasida vujudga kelgan noxush, nomaqbul vaziyatlar, yer, suv, yaylov, rekreatsiya hamda tabiiy resurslardan foydalanish, anklav, eksklav hududlar muammosida o'zini hanuzga qadar yaqqol namoyon etib kelmoqda. Anklav fransuzcha enklave, ya'ni qulflab olish, o'rab olish ma'nolarini beradi. Bir davlatning hamma tomonidan boshqa davlat hududi bilan o'rab olingan hududi yoki hududning bir qismi anklav deyiladi. Eksklav lotincha echo tashqi, klave o'rab olingan, ya'ni hududdan tashqaridagi boshqa davlat o'rab olgan yer tushuniladi. Anklavga asosiy davlat tomonidan yondashish atamasi hisoblanib, bunda ona davlatdan ajralib qolgan hudud o'rab turuvchi davlat uchun anklav bo'lsa, asosiy davlat uchun eksklav hisoblanadi. Yer suv resurslaridan foydalanish muammolari. Milliy hududiy chegaralanish natijasida Sharqiy Buxoro deb atalgan forsiy zabon aholidan iborat Tojikiston SSR Zarafshon daryosining yuqori qismiga, turkiy tilda so'zlashuvchi o'zbeklardan iborat O'zbekiston SSR daryosi, ya'ni SSR daryoning o'rta va quyi qismiga mos ravishda alohida mamlakatlar tarzida shakllantirilgan. Tabiiyki, daryolarning boshlanish qismlarida suvning jilovlanishi uning quyi qismlariga oqib keladigan suvning kamayishiga sababchi bo'ladi. Bu esa tekislik mintaqasida sug'urma dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi o'zbeklar uchun muammoli vaziyatlarni keltirib chiqarishi muqarrar edi. Qolaversa, 20-asr oxirlarida Panj va Vaxsh daryolariga suv ombor, GES, to'g'on va gidrouzellarning qurilishi oqibatida Amudaryo suvi ham tobora ozayib, nafaqat O'zbekiston, shu bilan birga Afg'onistonning shimoli, Turkistonda ham suv resurslarining kamayishini kuzatish mumkin. 20-asr 60-yillarida Marzacho'lning janubiy qismidagi proluvial tekisligining yuqori qismida joylashgan Tojikiston SSRning
Zarafshon tumanida 15 ming gektar yer o'z, ya'ni 15 ming gektar yer o'zlashtirilib, sug'orila boshlandi. Oqibatda Proyuyal tekislikning quyi qismida joylashgan O'zbekistonning 50 ming gektar sug'orib dehqonchilik qilinadigan yerlarida yer osti suvlari sathi ko'tarilib, tuproqlarni sho'r bosib ketdi. Chunki Proyuyal tekislikda yer osti suvlarining gorizontal harakati kuchli bo'lishi tufayli Zafarobod tumanida sug'orish boshlanishi bilan tuproqqa shimilgan suvlar Proyuyal tekislikning etak qismlari tomon harakat qila boshlagan hamda yer osti suvlari sathi ham ko'tarilib, Mirzacho'lning avvaldan sug'orilib kelinayotgan yerlaridagi katta hududni sho'r bosishiga, ya'ni sho'r bosishiga olib kelgan. Farg'ona vodiysini O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston o'rtasida taqsimlanishda aniq chegaralar ko'zga tashlanmaydi, ya'ni ko'zga tashlanmaydi. Zero chegaralanish yo etnik O'sh va Jalolobod viloyatlari aholisining katta qismi o'zbeklar bo'lsa-da, Qirg'izistonga berilgan. Tub aholisi etnik tojik millatiga mansub bo'lgan So'x O'zbekiston hududi sifatida ajratilgan va hokazo. Yo tabiiy geografik tog'larning suvayrig'ichi, daryo havzalari, relyef elementlari va boshqalar omillarga to'liqroq tayanib amalga oshirilmagandi. Natijada daryolarning boshlanish qismi Qirg'iziston, quyi qismi bo'lsa O'zbekistonga to'g'ri kelib, suvdan foydalanishda murakkabliklar yuzaga kelgan. Misol tariqasida Norin daryosi, shuningdek, Oloy Turkiston va Chotqol tog'laridan boshlanadigan daryolardagi suvdan foydalanish jarayonidagi mavjud muammolarni keltirish mumkin. Turkmanistonning Doshoguz, ya'ni Dashoguz va O'zbekistonning Xorazm viloyatlari chegaralanishiga yaxlit tuzilma bo'lgan edi. Endilikda Dashoguz xo'jaligi va irrigatsiya tizimi O'zbekistondan yo'naltirilgan kollektor hamda kanal suvlariga tayanib qolgan va hokazo. Suv bilan bog'liq munozaralar, ayniqsa anklav, eksklav hududlarda katta muammoli vaziyat hisoblanadi. Jumladan, So'x, Voruh va Shohimardon singari yirik anklavlarda bu masala yanada dolzarb tusga ega. Xususan, So'x anklavi hamda Qirg'izistonning Qadamjoy hududi chegarasida joylashgan Chashma bulog'i chegara oldi qishloq aholi tomonidan doimiy bahs-munozaralarga sabab bo'lib kelgan. Jumladan, 2020 yil may oyining oxirida mazkur buloq suvidan foydalanish yuzasidan o'zaro tortishuv yuzaga keldi hamda kattagina mojarolarni ham keltirib chiqardi. Ikki mamlakat rasmiy vakillari tomonidan ushbu mojaro kelishuv asosida hal etilgan bo'lsa-da, muammoning tag zamirida chegaralanish bilan bog'liq nomunofiqliklar namoyon bo'ladi. Yaylovlardan foydalanish muammolari. Yaylovlardan chegara oldi hududlarda birgalikda foydalanish sobiq ittifoq davrida deyarli muammo bo'lmagan edi. Chunonchi, ijara va vaqtincha foydalanish uchun olingan yerlar ayrim bir hollarda mamlakatga qo'shib olingan va ular orqali asta-sekin tortishuvlar ham vujudga kelgan. Masalan, Namangan viloyati Pop tumanining shimoliy g'arbidagi Sarvaksoy havzasi 1935 yilda Tojikiston tomonidan ijaraga olingan. Lekin ijara muddati 1990 yilda tugashi kerakligiga qaramasdan, hozirgacha mazkur hudud Tojikistonning O'zbekistondagi eksklavi sifatida mavjud bo'lib turibdi. 1955 yilgacha So'x O'zbekistonga bevosita tutash hudud bo'lgan. 1950-1960 yillarda esa chorvador qirg'izlar So'x Rishton orasidagi yaylovdan vaqtincha foydalanish niyatida ijaraga olgan. Biroq oraliqdagi o'sha yerlar keyinchalik rasmiy tarzda qaytarilib berilmagan. Uning natijasida esa So'x va Cho'ng'ara anklav hududga aylanib qolgan. Shunday holat Voruh Chorku oralig'ida ham kuzatilgan. Buning oqibatida 1980 yillardayoq ziroatchilik maqsadida yer yetishmasligi muammosi etnik tojiklar va etnik qirg'izlar o'rtasida to'qnashuvlar. 1982 va 1989 yillardagi Tojikistonning Voruh eksklavi va Qirg'izistonning Batken viloyati Tangi qishlog'i aholisi o'rtasidagi mojarolar. 2019 yil iyun va 2020 yilning yanvarida Tojik qirg'iz qurolli to'qnashuvlari kabilarni keltirib chiqargan va hokazo. Rekreatsiya va
tabiiy resurslardan foydalanish muammosi. Janubiy Qozog'istonning Makta Aral tumani hududi U harfi shaklida O'zbekiston bilan o'ralgan. Shimoldan Chordara suv ombori orqali asosiy davlat to'sib, ya'ni asosiy davlatdan to'silib, ajratilib turadi. Shu boisdan ham hudud aholisi tabiiy resurslar, ayniqsa suv resurslaridan o'zini o'rab turuvchi davlat bilan hamkorlikda foydalanishga to'g'ri keladi. Farg'ona vodiysida Benelux hamda Yevropa ittifoqi singari chegaralarni xavfsizlik tizimini takomillashtirish, ya'ni takomillashtirilgan holda ajratish emas, bog'lash funksiyasidan foydalanish darkor. Garchi Katlovinada zanjirdek tizilgan rekreatsion va turistik markazlar, G'ovasoy, Sarichelak, Kosonsoy, Nanay, Baliqli ko'l, Safedi buloq, bulneologik maskanlar, Chortoq, Chimyon, Chotqol, Jalolobod, Shohimardon, Salpurom, Chodak mavjud bo'lsa ham ulardan davlatlar aro nuqtai nazardan foydalanish uncha yaxshi yo'lga qo'yilmagan. Chunki ushbu turistik markazlardan samarali foydalanish jarayonidagi mavjud qiyinchiliklarda limnologik ixotalar katta ahamiyat kasb etadi. Transport tranzitligi muammosi. Andijon, Namangan va Farg'onani o'z ichiga olgan Peni Anklav ko'rinishidagi Farg'ona rayonini asosiy davlat bilan bog'lash uchun 1958-yilda Toshkent-Angren-Qo'qon avtomobil yo'li o'tkazilguniga qadar to'liq aloqalar Xo'jand orqali amalga oshirilib kelingan. Temir yo'l va neft-gaz quvurlari ham bundan mustasno emas. Sobiq ittifoq davrida harakatlanish oddiygina tarzda amalga oshirilgan bo'lsa, mustaqillik e'lon qilinganidan so'ng transport xavfsizligi hamda tranzitlik bosimi vujudga keldi. Mana shu jihatdan Tojikistondan Farg'ona-Toshkent, Qirg'izistondan Andijon, Uchqo'rg'on va Turkmanistondan Qarshi-Termiz, Chorjoy-Qo'ng'irot o'tadigan yo'llarni mamlakatning ichki qismidan o'tkazish masalasi o'rtaga qo'yildi va asta-sekin ular bartaraf etildi. Qolaversa, xalqaro maydonga chiqish uchun Qirg'iziston-Qozog'iston hududidan Tojikiston-O'zbekiston hududidan tranzit yo'lak sifatida foydalanishga majbur hisoblanadi. Anklavlarga kirib chiqish muammosi doim dolzarb masala bo'lib kelgan. Mustaqillik yillarida mavjud 8 ta, hozir 7 ta anklav eksklavning barchasida transport tranzitligi dolzarb bo'lib qolavergan. Xususan, So'x va Borox anklavlarida qirg'iz-o'zbek, tojik-qirg'iz munosabatlarida ham ziddiyatlar yuzaga kelgan. Xususan, So'x va Rishtonni bog'lash, ya'ni bog'lovchi avtomobil yo'lida harakatlanish 1991-yildan keyin nihoyatda muammoli holatga kelib qolgan. Qo'shnichilik munosabatlarining yo'lga qo'yilishi va bu orqali 2019-yilning 30-avgustida yo'lning tantanali ochilishi rasman amalga oshirilgan bo'lsa-da, mazkur avtomobil yo'li bir necha kun o'tib yana berkitib qo'yildi. Ushbu muammoli holatga O'zbekistonning Qirg'iziston a'zo bo'lgan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining a'zosi emasligi, bojxona me'yorlarining bir-biriga uncha to'g'ri kelmasligi ham sabab qilib ko'rsatilgan edi. Buning natijasida eksklav bilan bog'lanish jarayonida yangidan-yangi muammolar yuzaga kelmoqda. Hozirgi kunda, ya'ni aynan shu kunlarda yo'llar bemalol anklav hududlariga, So'x, ya'ni Shohimardon, Cho'ng'irok hududlariga bemalol o'tib kelish mumkin. Tojikiston Respublikasining eksklavi bo'lgan Vorox milliy hududi chegaralanish hamda 1926-yilgi demarkatsiya jarayonida ham Tojikiston ASSRga bevosita tutash bo'lgan. 1950-1960-yillarda Vorox Chorku oralig'idagi yaylovlar qirg'iz chorvadorlari tomonidan foydalanish uchun ijaraga olinishi va keyinchalik qaytarilmasligi natijasida Vorox anklavga aylanib qolgan hamda asosiy davlatga borib kelishda ancha-muncha qiyinchiliklar yuzaga kelgan. Natijada Vorox bilan asosiy davlat bog'lanadigan yo'l masalasida Tojikiston Qirg'iziston Respublikasi bilan hanuzga qadar tortishib kelmoqda. Anklav hududini respublikaning asosiy qismi bilan bog'lanish muammosi chegaralarning delimitatsiyasi jarayonida dolzarb masala sifatida yuzaga kelmoqda. Anklav, eksklav hududlar muammosi. Markaziy Osiyodagi
20 yıllarning o'rtalarida boshlangan milliy hududiy jihatdan millatlarni bir-biridan ajratish keyingi yillardagi ayrim bir hududlar chegaralarini tag'in bir necha marta hech qanday legitim, ya'ni qonuniy asoslarsiz o'zgartirilishiga zamin yaratib bergandi. Jumladan respublikalar chegaralariga ekskluziv, ya'ni uzluksiz aniqlik kiritib borish, ayniqsa 30-yillarning o'rtalariga qadar ham davom etib keladi. 1927-1928 yillarda O'zbekiston SSRning tarkibidagi Isfana, Chapkul, Boksay Isfana viloyatlari hozirgi Laylak tumanining hududi. Qirg'iziston SSRga olib berilsa-da, ya'ni Qirg'iziston SSRga olib berilsa-da, O'zbek millatiga mansub aholi ko'pchilikni tashkil qilgan. O'sh, Jalolobod shaharlari, Novqat, O'zgan hududlari Qirg'izistonning tarkibida qolib ketavergandi. O'zbekiston Qirg'iziston chegaralanishining keyingi davrlarida ham juda ko'plab nomo, ya'ni nomunofiqlar kelib chiqqan. Xususan 1930-1955 yillardagi geografik tamoyillarni inobatga olmasdan demarkatsiya ishlarini olib borish natijasida bir davlatning hududi ikkinchisining ichida qolib ketavergani va bu orqali anklav, eksklav hududlar muammosi vujudga kelgan hamda So'x, Shohimardon, Jangayil, Shimoliy Shohimardon yoki Xalmiyon, Cho'ng'ara, Shimoliy So'x yoki Qallacha, Voruh, G'arbiy Qallacha, ya'ni Qayrog'och, Sarvak yoki Sarvan, Barak anklavlari Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi chegara muammolarining asosiy markazlaridan biriga aylanib qolgan edi. 1930 yil Qirg'izistonga tegishli Shohimardon qishlog'i O'zbekiston hududining bir qismiga aylanishi bilan kelgusida albatta bo'lajak anklav eksklav muammolarining tamal toshi qo'yildi. 1955 yilda eng yirik submilliy anklav hudud So'x vujudga keldi. So'xning kontinental orolga aylanishi uning shimolidagi Cho'ng'ara, Shimoliy Shohimardonni ham asosiy davlatdan uzilib, eksklavga aylanib qolishiga sabab bo'lgan. Shohimardonning shimolida tag'in bir o'zbek qishlog'i anklav ko'rinishida Qirg'iziston ichida qolib ketgan va buning oqibatida yaqin yillarga qadar bu eksklav jangial bir qancha ijtimoiy iqtisodiy muammolar qo'shuvida qolib, iqtisodiyoti rivojlanishidan deyarli uzilishga uchradi. Shuningdek, Tojikistonning O'zbekistonda bitta Sarvak hamda Qirg'izistonda ikkita Voruh, G'arbiy Qallacha eksklavi mavjud bo'lib, ular orqali asosiy davlat plus anklav hudud plus o'rab turuvchi davlat munosabatlari bir qancha ziddiyatlarga sabab bo'lgan. Anklav eksklavlar orasida Qirg'izistonning O'zbekistondagi eksklavi Barak yuzasidan ikkala mamlakat o'rtasida anklavga harakatlanish, irrigatsiya, savdo iqtisodiy aloqalar bo'yicha ayrim kelishmovchiliklar kelib chiqqan. Shu boisdan 2018 yil O'zbekiston Qirg'iziston o'rtasida shartnoma imzolanib, Barak o'rniga Qirg'iziston chegarasida joylashgan teng maydondagi birlashgan qishlog'iga o'zaro almashish orqali mavjud anklavga barham berildi. Umuman olganda, anklav eksklav hududlar muammosi sobiq ittifoq zamonida deyarli siyosiy iqtisodiy ahamiyat kasb etmagan bo'lsa-da, mustaqillik yillaridagi davlatlararo munosabatlarda nozik geosiyosiy hudud vazifasini bajarib, ularni doimo siyosiy xushvorlik bilan hamisha nazorat qilib turishni taqozo etmoqda. Milliy hududiy chegaralanish masalasi anchagina jumboqli, nozik va muammoli bo'lib, juda ko'plab mutaxassislar tomonidan ilmiy nazariy jihatdan tadqiq etilgan. Garchi 20-asrda amalga oshirilgan Markaziy Osiyo mamlakatlarini millat davlatlarga bo'lish natijasida keyinchalik geografik, geosiyosiy, geoiqtisodiy va ijtimoiy muammolar kelib chiqqan bo'lishiga qaramasdan, u hozirgi zamonaviy Markaziy Osiyo subregioni siyosiy kartasining shakllanishiga zamin yaratgan. Shu boisdan endilikda asosiy diqqat e'tibor nizoli hududlar uchun bahs yuritishga, janjallar va to'stopollar chiqarishga emas, munozarali muammolarni tinch yo'l bilan o'zaro manfaatli kelishuvlar orqali bartaraf etishga qaratish zarur. Davlat chegarasini xalqaro huquqiy rasmiylashtirish jarayonini tezlashtirish masalasida 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi dasturida alohida e'tibor qaratilgan. O'zbekiston Markaziy Osiyoning barcha davlatlari bilan chegaradosh bo'lib, chegaralarning umumiy uzunligi 7103
1,82 kilometrini tashkil etadi. Xususan, O'zbekiston Qozog'iston bilan 2,356,31 kilometr, Qirg'iziston bilan 1,476,12 kilometr, Tojikiston bilan 1,296,19 kilometr, Turkmaniston bilan 1,831,49 kilometr va Afg'oniston bilan 143 kilometr uzunlikdagi chegaraga ega. Hamda bu holat Markaziy Osiyoning geosiyosiy va iqtisodiy hayotini tartibga solishda nihoyatda ahamiyatli bo'lib, qo'shni mamlakatlarni o'zaro bog'lab turuvchi oltin halqa vazifasini o'taydi. Markaziy Osiyo mamlakatlari ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish istiqbollari juda ko'p jihatdan ularning o'zaro iqtisodiy integratsiyasiga bog'liq. Subregion davlatlari o'zaro integratsiyalashuvining bir qator muhim geografik omillari mintaqa mamlakatlarining birgalikda faoliyat olib borishini taqozo etadi. Jumladan, iqtisodiy geografik o'rnining umumiyligi, temir yo'l va avtomobil transport tizimining yaxlitligi hamda o'zaro bog'langanligi, yirik daryolar va sug'orish kanallarining transchegaraviyligi, tog'li va tekislikli mamlakatlar tabiiy resurslari, ayniqsa energiya manbalarining bir-birini to'ldiruvchi xususiyatga ega ekanligi, subregion xalqlarining qon qardoshligi, tarixiy madaniy jihatdan umumiyligi, orolni qurib borishi, cho'llashish, yerlarning sho'rlanishi, tog' muzliklarining intensiv ravishda erishi, havo va suv havzalarining zaharli chiqindilar bilan ifloslanishi singari umumiy dolzarb ekologik muammolarning mavjudligi, zilzila, sel va suv toshqinlari, qor ko'chkilari va boshqa tabiiy ofatlarga birgalikda qarshi kurashishning zarurati va hokazo. Demak, yaxlit yagona mintaqada joylashgan qo'shni davlatlarning o'zaro hamkorligi va umumiylik asosida jahon xo'jaligida faol qatnashishi har jihatdan samarali tendensiyadir. Shu bilan birgalikda milliy va xo'jalik xususiyatlari nuqtai nazaridan bir-biriga behad darajada o'xshash bo'lgan mamlakatlarning o'zaro hamkorliklari faoliyati o'ziga xos rivojlanish va taraqqiyot platformasini hosil qilishga hech qanday shak-shubha bo'lishi mumkin emas. Demarkatsiya, lotincha demarkati, ya'ni ajratish so'zidan olingan. Chegara belgilari yordamida joyda chegarani belgilash. Benelux, Yevropadagi Belgiya plus Gollandiya plus Lyuksemburg davlatlarining integratsion birlashmasi hisoblanadi. Ushbu maqola Telegramdan, Markaziy Osiyo kanalidan olindi. Ushbu maqolani Jumaxonov Shavkatxon, Toshpo'latov Abduqodir tayyorladi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarga eng yaxshilarini taqdim etamiz. Albatta, videolarimizda muammolar bo'lsa, buni bizlarga yetkazishingizni so'rab qolamiz. Kommentariyalarda kamchiliklarimizni yozing. Biz bularni to'g'rilashga harakat qilamiz. Shu bilan birga biz rivojlanishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.